Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhtaram aziz ziyoratchilarimiz, mana hozir Arafat tog'iga keldik. Arafat tog'i shunaqangiki, bu haqida payg'ambar alayhisalom al-hajj arafa deganlar. Haj Arafatda turishlikdir deganlar. Haj qachon haj bo'ladi? Arafat maydonida turishlik bilan. Deb nimasi bilan endi yana fazilatga ega deysa, o'sha Odam alayhissalotu vassalom bilan Havvo onamiz jannatdan yer yuziga badarg'a qilinganlaridan keyin oradan necha yuz yillar o'tib, mana shu Arafat maydonida ular nima qilishgan? Mana shu joyda ko'rishgan, topishgan. Ana shuning uchun Arafat deb ataladi. Tushuntirdimmi? Arafat degani ana shu. Endi bu joyda inshaalloh qilingan duolarning ijobatligi haqida payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ko'plab hadislar bor. Bu joyda duo qilinsa, duolar ijobat bo'ladi. Xudo qilingan duolarni qaytarmaydi. Ayniqsa mana hoji onalarimiz bir necha xatm Qur'onlar qilgan ekanlar. Hozir Ixlos surasini o'qiymiz va xatm Qur'onni bag'ishlab va hammamiz duolarda amin, amin deb turib, qalbimizdagi maqsadlarni azizlar o'tkazib turamiz. Qani o'tirib Qur'on o'qiymiz hozir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمنا وصدقنا بكلامك القديم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا بالقرآن العظيم واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين يا ربنا كريم من أبو ألوغ ما زل مكان لدترك فز يا ربي دعا لرمز إجابة لهم حتم قرآن لرمز يا ربي سنجي سدان سنجي التجاق ليفز دعا لرمز يا ربي رب إتمهن حتم قرآن لرمز أزل قبول إلهن bu hatm Qur'onlarni yetkazgan hojionalarimizni, hojibonalarimizni hammalarini yo Rabbi ko'zlagan shar'iy maqsadlarga yo Rabbi o'zing yetkazgin. Nima talablari bo'lsa yo Rabbi ziyodasi bilan o'zing ato aylagin. Yo Rabbi o'zingdan so'raymizki, mana bu ulug' joyda turibmiz. Barchalarimizni gunohlarimiz ko'p, gunohlarimizni kechirgin. Gunohlarimizni afu ayla. Gunohlarimizni yo Rabbi o'zing mag'firat qilgin. Yo Rabbi tavbalarimizni qabul ayla. Ibodatlik, saodatli hayotlarni nasib etgin. Farzandlarimizni tavfiqli qil, hidoyatli qilgin. Yo Rabbi saodat man qilgin. Farzandlarimizni ota-onalariga itoatli qilgin, ibodatli qilgin. Ota-onasini xizmatini qilib, duosini oladigan ota-onasini yo Rabbi hajlarga olib keladigan farzandlardan bo'lishini yo Rabbi nasib etgin. Yo Rabbi hammalarimizni qayta-qayta o'zingning baytingga, rasulingning ravza-i shariflarga kelishligimizni yo Rabbi nasib etgin. Yo Rabbal alamin hammalarimizni yo Rabbi ibodatingda, itoatingda uzoq umr ko'rishligimizni nasib ayla. Bu hojionalarimiz, hoji otalarimizni hammalarini farzandlardan ahli Qur'onlar chiqar. Ahli taqvolar chiqar, ahli salohlar chiqargin. Qiyomatgacha keladigan zurriyotlarimizdan ahli do'zaxlarni chiqarmagin. Yo Rabbi, san g'azab qiladiganlarni chiqarma yo Rabbi. O'zing rozi bo'ladigan zurriyotlarni chiqargin yo Rabbal alamin.
وصل اللهم تعالى وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله.